ikkisi bo'lib bir yigitga qo'qqisdan hujum qilib, do'pposlashdi. Shunday hodisa tasvirlangan video lavha tahririyatga kelib tushdi. Videoda Chevrolet Nexia 3 rusumli avtomashina haydovchisi avtomashinani joylashtirishda biroz qiynalib, orqa tomonda turgan o'ziga turdosh bo'lgan avtomashinaga yaqin borib joylashtirganligi, undan tushgan vaqtda boshqa bir yigit oldiga chaqirib, suhbatga tortganligi, shundan so'ng mazkur suhbatga boshqa bir shaxs kelib qo'shilib, dabdurustdan haydovchiga mush tushirganligi, shundan so'ng ikki kishi birgalikda uni urib yiqitib, yotgan holatda bosh qismiga oyoq bilan tepib, tan jarohati yetkazganligi tasvirlangan. O'zini hodisa jabrlanuvchisi deya tanishtirgan DSHning ma'lum qilishicha, hodisa joriy yilning 4-oktyabr kuni Uchtepa tumanida joylashgan Al-Hilol kafesi oldida yuz bergan. Uning ta'kidlashicha, mashinasini joylashtirgandan so'ng undan tushib ketayotgan vaqtida orqada turgan yigit uni chaqirib, mashinani uning mashinasiga yaqin qo'yganligiga e'tiroz bildirgan. Qisqa munozara janjalga aylanib, o'rtaga boshqalar ham qo'shilgan va bir tomonlama do'pposlash yuz bergan. Voqealar rivojini video yozuvida ham kuzatish mumkin. Mazkur do'pposlanish natijasida DSHning jag'i singan, miyasi chayqalgan. Aniqlanishicha ushbu hodisa yuzasidan hozirda Uchtepa tuman ichki ishlar boshqarmasi jinoyat qidiruv bo'limi tomonidan tergovga qadar surishtiruv harakatlari olib borilmoqda va video lavhada tasvirlangan shaxslarni aniqlash choralari ko'rilmoqda. Shu o'rinda ta'kidlash lozimki, muqaddam ijtimoiy tarmoqlarda tarqagan shunga o'xshash video lavhalar keyinchalik huquqni muhofaza qiluvchi organlar tomonidan o'rganilib, bezorlik sifatida baholanib, tegishli jinoyat ishlari qo'zg'atilganligi va aybdor shaxslarga qonun hujjatlarida belgilangan jazo choralari qo'llanilganligiga oid ma'lumotlar berilgan.